Hurmatli obunachilar, mana 100 obyektimizdan ishi bitirib boryapmiz. Потолок qismi подсветка li bo'lyapti. Rostdan tayyorimizni. Abdurahmon aka, necha kunlik ishingiz qoldi? Bugun tugash kerak edi. Bugun so'nggi kuyda, markaza. Mana shitni o'rnatishim kerak. Bitta qiynab oladi, lekin. O'sha. Aka, sizga savol. G'ishtmi, gazoblokmi, suv anaqami, betonmi? Qaysi biri zo'r? Gazoblok. Gazoblok, gazoblok. Dushi elektrik ekan, aka, lekin bor. Men 10 bo'lganda u ishni qilmasdim lekin, aka. Gapi yo'q, lekin shunaqa kuchli elektriklar yuboramiz.